Toyda kaltak yegan kelin kuyovni kechirib, u bilan yashashda davom etmoqda. Senat. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun videoga like va albatta podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Toy kuni turmush o'rtog'idan musht yegan kelin kuyov bilan yarashib, hayotini davom ettirmoqda. Bu haqida Oliy Majlis Senatining holatga nisbatan bildirgan munosabatida so'z borgan. Qayd etilishicha, Senatning Xotin-qizlar va gender tenglik masalalari qo'mitasi tomonidan joriy yilning 6-iyun kuni Surxondaryo viloyati Uzun tumanidagi to'yda sodir bo'lgan holat bo'yicha o'rganishlar olib borilgan. Voqea yuz bergandan keyin mahalladagi otaxon va onaxonlar, kelin-kuyovning yaqinlari ishtirokida voqea muhokama qilinib, kuyovning qilmishi noto'g'ri bo'lganini tanqid qilgan. Yigit qilmishidan pushoymon ekanligini aytib, kelindan kechirim so'ragan. Shu kunning o'zida kelin-kuyov yarashib ketgan. Hozirgi paytda ular birga istiqomat qilmoqda, deyiladi Senat bergan xabarda. Bu kabi salbiy holatlarning oldini olish maqsadida Senatda xotin-qizlar va bolalarning huquqlari, erkinliklari hamda qonuniy manfaatlarini ishonchli himoya qilishga qaratilgan qonunchilikni takomillashtirish masalalari yuzasidan ishchi guruh tashkil etilgan.